Xitoyda erlere İslam dünyasının gözünü boyaş üçün 14. Ağustos'tan 20. Ağustos'a Hong Kong'daki İslam teşkilatlarından teşkillenen bir ömekni teklif kılıp Şarkı Türkistan'ı ziyaret kıldırdı. Xitoy teşviqat organı atalmış Şinjan gezdinin bu vaqtdagi xabarda bildirilishicha, Xitoy rejimi 14 avgustdan 20 avgustgacha Hong Kong İslam dini tashkilotlari vakillari ömigidan tashkillangan 20 kishini Sanji, Urumchi va Qashqardagi Manzara rayoni, maktab, yeza, kent, masjid, korxona, bazar qatorliq o'rinlarni ziyorat qildirgan. Ziyarat davomida İslam dini birlashmasining boshlig'i Yang Shengbin so'z qilib, hozirgi Shinjan g'arbidagi ba'zi taraqqiyotlar xabar qilgan mazmunlarga uyg'un kelmaydigan. Biz Shinjanda jamiyatning inoq va muqim ekanligini, iqtisodning tez taraqqiy qilayotganligini, madaniyatning rang-dar gullanganligini, xalqning xotirjam yashab, xoshal-xuram ishlayotganligini ko'rdik deb bildirilgan. Xitoy xabarlari to'rining 23 avgust kuni chiqargan xabariga qaraganda 8 ayning 22 kuni Qashqar Islomobod tashkil qatnash kelishimiga asosan qatnash boshlash marosimi Qashqarda o'tkazilgan. Bu Xitoydan Pokistonga ochilgan va tamojna tekshirishidan o'tmaydigan tunji xalqaro savdo yo'li hisoblanadigan. Xalqaro tashkil qatnash kelishimi xalqaro qatnash tugullarida umumiyuzda qo'llanilgan har ikki davlatning tamojna tekshirishiga uchramaydigan bir qatnash tizimisi bo'lib, Xitoy hukumatı Qashqarni tugun qolgan savdo yo'lini ravonlashtirish vaqtni tejash uchun Pokiston bilan bu kelishimni tuzgan. Mablag' solg'uvchilardan Beijingning iqtisodini asliga keltirish iqtidoriga bo'lgan ishonchi so'zlashdi. Xitoyning poychaki 9 aydan bu yangi to'g'ri nuqtaga tushib, xalq pulining kursi tushdi. Hukumatning ehtiyojni qo'zg'atish tirishchanligi mablag' savchilarni hayajonlantira olmadi. Ular Beijingning iqtisodini asliga keltirish iqtidoriga bo'lgan ishonchini yo'qotdi. Dushanba kuni Xitoy poychaki 9 aydan bu yangi to'g'ri nuqtaga tushib qoldi. Amerikada berilgan bir tadqiqotga qaraganda, Xitoyda atalmış nol covid siyosati to'yiqsiz amaldan qoldirilgandan keyingi 2 oy ichida 2 million odam qaza qilgan bo'lishi mumkin ekan. Seattle'da joylashgan Fred Hutchinson Rock Markazi tomonidan ep berilgan bu tadqiqot Xitoydagi ba'zi universitetlar e'lon qilgan o'lim sonliq ma'lumotlari va turdan topilgan sonliq ma'lumotlarni asos qilgan. Xitoy davlat egiligidagi davlatlik yadro shirkati Saudiya Arabistonining sharqi rayonida Qatar va Arab birlashma xalifaligi chegarasiga yaqin joyda yadro elektr stansiyasi qurishni iltimos qilgan. Vol ko'chasi jurnalining xabar qilishicha, Saudiya Arabiston bunodan ilgari Isroiliya bilan hamkorlik o'rnatib, Isroiliya bilan bo'lgan normallashtirish kelishimining bir qismi sifatida o'z zimmasida fuqarolar yadro programmasi o'rnatishni talab qilgan. Amerika ovozi radiosining xabariga qaraganda, Xitoyning Sharq Xitoy dengizidagi tahdidiga qarshi turish uchun Yaponiya kelgusi 4 yildan mudofaa programmasiga milliard dollar mablag' soldi degan. Yana bir tarafdan Yaponiya hukumatı davlatning donliq texnika va sanoat kattabashlarini iste'mol mahsulotlar ishlab chiqarishdan boshqa texnika ko'p harbiy lazimatlik ishlab chiqarishga qoyil qilishda qiyinchilik duch kelgan. Qirg'izistonda pul muomila oldamchiligi qilmoqchi bo'lgan Xitoy fuqarosi Qozog'istonning Olmaota aerodromida tutilgan. Qirg'iziston Ichki ishlar ministrligining 23 avgust e'lon qilgan bayonotiga qaraganda 1978 yil tug'ilgan Xitoy fuqarosi Sege Interpol Qirg'iziston idorasining talabiga binoan Olmaota aerodromida tutib qolingan.